Assalomu alaykum, maqta bozor omonatchilari. Kobalt so'raganlari yo'q deb xolasa, mana shu qismga Qo'qon moshna bozoridan siyonka qilingan kobaltlarni e'tiborlaringizga havola etamiz. Xudo xolasa, sizlar qanaqasidan so'ragan bo'lsangizlar, xuddi ana shunday moshnalarni imkonimiz darajasida ko'rsatib, e'tiborlaringizga havola etishga harakat qilamiz. Hozirda birinchi ko'rsatayotgan ko'ringlar 2014-yil ishlab chiqarilgan, 3-chi paysa deysizmi? 3-chi paysa zavodskoy, 3-chi paysa kobalt. Kraska 50% Bitta chaqachqalar bor. Kerib qilingan. Oldi orqa pecha. Oldi orqa pecha tekshirib olaveradi. 15 balonda, sizga balonda mashina. Aytib o'tilgandek 3-chi pozitsiya ko'rishingiz mumkin. U Ki stormi probeda. Yaz bor-a? Bor. 204000 avida. Aziz yurtdoshlar, sizlarga Migrant Auto o'z xizmatlarini taklif etadi. Sankt-Peterburg, Moskva, Krasnodardan Toshkent shahriga avtobus va mikroavtobus qatnovini yo'lga qo'ydi. Bizning aloqa raqamlarimiz ekraningizda. Ishonchingiz uchun rahmat. Har 2 soatdan keyin boraman, agar bo'lsa sound shunda ko'rib yetaveraman. Bo'ldi, gaz bilan jihozlangan. Uni aka, motorlari, xadovlari yaxshimi? Xadovda ayb yo'q. Xarajat yo'q-a? Yo'q. Xarajatlari yo'q. Nima degan, odam o'ziga yarasha rasmatini qiladi. Aha. Narxi necha pul deymiz aka buni? 7800 dan chiqib tushib beramiz. 7800 kami bor kelishiladi. Albatta bu sotilish bahosi emas, real narxlar bilan mashinaning tepasida dagavor qilinadi. Voyo, murosa qoraytirilgan ekan, bir 30. Xo'p. Qizqallagi telefon nomeri aytasizmi aka? 91-li. 91 kodi bilan 202 202 2022. 2022 telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotini egalaringizdan olasizlar. Xo'p, avtokredit yo barter shunga o'xshagan narsalar bormi yo faqat naqd sotib olaman? Barter bor. Ha. Kredit, kreditlar yo'q. Kreditlar yo'q. Bank bor. Bank. Bank bor deganingiz nima? Bankni bera olamiz degan. Bank berila olamiz. Aha. Ola olamiz. Aksiyani zo'ri, shampun masalasidan 1.5 ming rubl, pompalarimiz 2 ming rubl, massajning trimel massajlarimiz 2.5 ming rubldan, prostat uchun shamollagan akalar uchun 1.5 ming rubldan, komplektda ozdiruvchi dorilarimiz 1.5 ming rubldan, fazol cho'ni bantir hammamiz, kollagenimiz 1.5 ming rubl va samivaylar 800 rubldan, menasida alginali 800 rubldan, jinsiy aloqani vaqtini cho'zadiganlarimiz 1.5 ming rubldan, 500-800 rublik spreylaridan bor. Gijjiga qarshi dorilarimiz 1.5 ming rubl. Mana undagilari 600 rubldan komplekt muravenniy masla spreylari 1.5 ming rubl. Plus dastavkamiz bespilani rasiyani bo'yicha va bizda mana bu aksiyalarimiz naushnik, soat, spochka, duxi, mashinka 3 ming rubl. Duxi, mashinka, mashin, naushnik, spochkamiz 3 ming rubldan rasiyani bu joyga dastavkamiz bor. Bizda aksiyada ishon savdo. Kobaltni avtomatlaridan chiqaring deganlarga mana ko'ringlar do'stlar, Qo'qon moshina bozoridan 2019-yil ishlab chiqarilgan 6 rangdagi 4-chi paysli avtomat karobka Kobalt. Hozir buni bir boshdan ma'lumotlarni aytib e'tiborlaringizga havola etamiz. Ko'ringlarchi. Demak, gaz injektorligidan qo'yilgan ekanda. Injektorli 4-chi pokoleniya metan gazlar qo'yilgan ekan. Hozir buni sizlarga salonni ko'rsataman, keyin telefon nomerlarini aytaman. Egalarning o'zlariga prema aloqaga chiqishlari mumkin bo'ladi. 67410 km yurgan, 67000 yurgan. Ko'ringlar, mana avtomat karobkasi. Salonda bir oshiqcha nima yo'q, ham yo'q, radnoy holatda turibdi. Faqat oyoq tagiga poli tashab qo'yilgan va 4-chi pokoleniya metan gaz qo'yilgan. Tonirovka oynalarida. Hozir kras haqida ma'lumotni aytamiz e'tiborlaringizga. Narxini aytamiz buni. Aka, krasga qanaqa bunda? Yana 10 qolgan bo'lsa. Krasga toza aka. Toza? 67 ming yuribdi. Betni ham yo'q. Gaz 4-chi pokoleniya. Xo'p, narxi necha pul deymiz aka buni? 12.5 o'tib beriladi aka. 12.5 kami bor kelishiladi. Kelishiladi. Qiziqqanlarga telefon nomerini aytamizmi? 90 kodi bilan 292-285 telefon qilasizlar va tafsil ma'lumotini. Agar bunga tusha olmasanglar, qaytarib qo'yishani?
157 07 06. Telefon qila olasiz. Buni eng qizig'i avtokreditga chiqarib bera olamiz deb aytib o'tyapti. Kommentariyada bizdan so'rayotganlar bor, avtokreditga chiqarsak nima deydi, olsak bo'ladimi deganlarga mana shu mashinani avtokreditga qilib chiqarib berish bor ekan. U Capital Bank yo'li. Ko'pchilik biroz reklama bo'lib qolishi mumkin, sizlarga ko'rsatsam buni ularga. Xullas mana shu Capital Bankdan sizlarga o'sha yillik 26% avtokredit qilib beriladi mana shu mashina. Hop, hozir buni narxini aytdik, nomerlarini aytdik. Kimga mana shu mashina ma'qul kelsa, aytilgan raqamlarga aloqaga chiqib o'rasizlar. Do'stlar, Cobalt'ning 2018-yilgisi esa ko'ringlarchi, Qo'qon mashina bozoridan ko'rsatyapmiz. Avtomat desa buni. Avtomat 4-chi pozitsiya, diskka balonga e'tibor bersa, balonlar yangi ekan, 4 ta balon yaxshi holatda. Xo'p, gaz qo'ygan ekansiz. Yurgani qancha dedingiz? 90 ming, sanjam 90 ming. 90 ming yaqin yurgan mashina, kraskasi 4 ta qanotda dedingizmi? Atrof qon to'rlar, eshiklarga o'tmaganmi? Yo'q, eshiklarga yo'q. Eshiklarga yo'q, faqat 4 ta qanotda deyilyapti. Hozir buni tez aylantirib, qattiq udarlari yo'q. Xo'p, 3-chi pakelini metan, konditsioner i ABS. Qarang, u udori mashinalangan, qirilgan esa plyen demoqchimisiz? Salonni ko'ringlarchi, oyoqdaydi. Ko'ring. 89494 km yurgan. Bu yoqda mana ko'rishlaringiz mumkin avtomat karobkasini. Xo'p. Texnik holati yaxshi aka buni. Xarajat yo'qmi mashinada? Karobkalari yaxshi holatda. Motor, xadovoy, karobka chiqim yo'q, oladi. Oladi, minadi deb aytib o'tyapti egalari. Hozir kimga agar mana shu mashinadan ma'qul kelsa, hozir nomerlarini beramiz. Aloqa chiqishlaringiz mumkin bo'ladi. Orqasidan ko'ringlarchi mana. Mana. Ko'ringlar. Mashinani orqadan umumiy ko'rinishi. Narxi necha pul deymiz aka buni? 9600 dan ozgina kami bor. 9600 kami bor kelishlar, ha? Xo'p. Faqat naqdga berasiz yo barter variant kelishib savdo qila olasizmi? Mashinadan ko'riladi, kelishilsa barter qo'yilmaydi. Barteri bor. Variantichi? Varianti yo'q. Xo'p. Telefon nomeringizni aytmang, qiziqqanlar. 97 kodi bilan 209 50 00 ga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalarini o'zlarini olinglar. 99 gacha telefon qila olasizlar aka. Qo'qon mashina bozoridan ko'ringlarchi, navbatdagi Cobalt 2013-yil ishlab chiqarilgan, bizga kraskasi toza deyilayotgan Cobalt. Endi bir qator xaridorlar daskanalni tekshirib ko'rib ola olasizlar, buni xijolatchilik joyi yo'q, chunki arzon pulga olmayapsizlar. Prostoy tormoz sistema ABS yo'q mashinada, konditsioneri bor ekan. 3-chi pakelini 3-chi avlod metan gazda qo'yilgan. Hozir buni bilamiz, texnik holatlarini, yurganini. Agar sizlarga ma'qul kelsa, telefon qilishingiz mumkin bo'ladi. Xo'p. Salonini ko'ringlarchi mana. Endi rabochiy holatda unaqacha qaramadi, to'g'risi bozorga tayyorlashmayapti. Magnitofon, mexanika, korobka, faqat Malibu'da kallasi qo'yib qo'ygan, siz ko'rsangiz, multimediali rul qo'yilgan bu yog'iga. Xo'p. Bu nima aka, tanirov? Bu ana gradus o'lchaydi yo'qmi? Mana egasi orqada. 13. Yurganini qancha desak aka buni? 270 ming yurdi. Kraskasi? Top toza. Petno ham yo'qmi? Petno ham yo'q deyapti. Xo'p. Narxi 9000 so'ralyapti, shu aytilish bo'lsa bilib olsanglar bo'ladi. Shunga ham qilinganmi bu? Shunga qilingan ekan. Yo'llarni ko'ringlarchi. Hop. Kumfoyum shobalon. Stoplarga e'tibor berasiz, stoplaymiz yotimiga. Hop. Buni aka faqat naqa berasizmi, batter variant kelishib bera olasizmi? Batter ham qo'yaveramiz, naqa yo'q. Variant yo'q. Aha. Telefon nomerini aytib qo'ying. 91 kodi bilan 205 59 39. Telefon qilsam batafsil ma'lumotini egalarini o'zlaridan olinglar. Aka buni bugun bermagansiz aytib qolyapmiz, unchaga bermadi, uncha qo'ysa berar ekan deb. Qanchaga? 83 ga bermadi deyapti. Demak, kamni qo'shganiga berar ekan, shifozor aloqaga chiqib olasizlar. Cobaltni yil eskiroqlardan so'raganlarga ko'ringlar, mana Qo'qondan 2014-yilgi Cobalt. Probek qancha oldiga? 257. 257 ming yurdi. Kraska qayerlarda? Kraska old qanotda. Nariga o'ng tarafda old qanotda. Yana qayerda bor? Boshqa joy toza. 257 ming deysiz degan. 257 ming motor, xadovoy yaxshimi? Bir marta ochilganmi o'zi? Hali ochilmadi.
Demek teşirip kör orasılar, maşinege, 3. pakarini, 3. alot metan gaz koyulgan, kondisyoner bor, i ABS tormoz sistemi var. Aslında salonunu ko'rsataman. Agar sizlarga mana shu mashina ma'qul kelsa, telefon qilib bog'lanishlaringiz mumkin bo'ladi. Bitta ...257.306 km ko'ringlar. Kamsonlar borligini aytdik, chexol. Ko'ringlar, endi aytmasak ham bo'laradigan narsalar. Yola toza deyilyapti. Hozir faqat buni kraskasida shu old 10 kreditlar qolgan joylar top toza ekan. Narxi necha o'ylaymiz aka buni? 9700 kami bor kelishiladi. Xo'p, qiziqarlarga telefon nomer berasmi aka? 97 kod bilan 215 0339 ga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotini egalarining o'zlaridan olasizlar. Aka, savdosini naqd pulga qilasizmi yoki barter variant kelish imkoniyati bormi? Naqd pulga. Naqd pulga barter variant yo'q. Eshitilasiz bo'lsa, savdo faqat naqdga bo'lina, savdoni faqat naqd qilamiz. O'shanga qarab telefon qila olsin deyapti egalari. Ishqi bozori aloqaga chiqa olasizlar. Do'stlar, Cobalt ko'ringlarchi, bu qiziqarli ekan, sababi 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Ikkinchi paysa Euro stan ekan. Bilasizlar, ikkinchi paysa Eurolar avtomat korobkada bo'ladi. Nima deydi? Atak Aziyalar faqat mexanika chiqqan bo'lsa, Eurolarda ikkinchi paysalar nimada chiqqan? Avtomat korobkada chiqqan. Hozir buni bitta aylantirib, aytilish kerak bo'lgan ma'lumotlarni aytib, e'tiborlaringizga havola etamiz. Birinchi mana shu balondan boshlaydi. Charm yumshoq balon qo'yilgan, diska baloniga e'tibor berasizlar. Unaqa diska degan 17 razmerli diska qo'yilgan mashinaga. Xo'p, aka, benzindami bu? Ha, benzinda, metan tushmagan. Mashina benzinda ekan, metan tushmagan deyilyapti. Konditsioner ishlaydimi, ishlamaydimi? Ishlaydi. Konditsioner, yo'li tormoz sistema prostoy ekan. Bu mexanikani 2000 zavodskiy. Apto, apto. 2 evro deyilyapti. Ishlaysizlar o'zlaringiz. Hozir buni sizlarga salonini ko'rsataman. Aytib o'tilgandek, faqat ikkita oldi elektron orqalar uchun yurgani mana 238.308 km. Bunaqa ko'ryapsizlar, Android magnitofon qo'yilgan mashinaga, avtomat korobkada, mana ko'rib turganingizdek, avtomat. Xo'p, o'rindiqlari qiziydi, konditsioneri bor. Poliyalar qilingan mashinaga. Hozir sizlarga buni narxini aytaman, telefon raqamlarini aytaman egasini. Mabodo sizlarga mashina ma'qul kelsa, bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin bo'ladi. O benzin ekan, aytib o'tilgandek mashina. Chiroylab butun pola shumka. Zapas balonda faqat rezinkasi bor ekan. Buni aka kraskasini aytmadik, qayerlarda kraskasi? Orqa eshikda bor, ustida. Mana shu orqa eshikda ustida. Oldi qanotda petno. Oldi qanotda petno. Ikkita detalda. Narxi necha bo'ldi buni? 9000. 9000 kami bor kelishiladi. Kelishiladi. 2014 200 necha mingdi? 30000. 230 ming yurgan kraska ikkita detalda 9000 so'ralyapti. Avtomat korobka. Mana endi avtomatidan bu. Motor ham ochilmagan. Motor hali ochilmagan deyapsiz. Qiziqqanlarga telefon nomer berib qo'ying o'masa. 97lik. 97 kodi bilan 417 17 77 ga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalarini o'zlaridan olinglar. Qo'qon mashina bozoridan Cobalt'ni 2020-21 yil esa ko'ringlar, olib boraylik, mexanika korobkaligi. Buni mana balonlariga ham e'tibor berasizlar, o'zini zavodskiy diska baloni degan. Xo'p, kraska qanaqa aka bunda? Toza. Ashuni o'chirib turing, magnitofonni pauza qilib. Tonirovkalar tortib qo'yilgan. Bu yoqlarga e'tibor beringlar, bu yoqlar даже polilar ham qilinmagan aka mashinaga. Orqasini ochib ora olasizmi? Gazi bor yoki yo'lini ko'rsatamiz. Yo'q, gaz yo'q, metan. Zapaskalari yozuvlari bilan joyida turibdi. Demak, gaz qo'yilmagan Cobalt 2020-21. Zapaska ham tushmayapti.
Salon ya, bunlara uzgatırış gitmekten gelsin. Hem de o zavacık halatı oturuptu. Görüyle. Yürgenim bana 15.636 kilometre yürgen kobold. Hazır bunu narxini aytamiz, nomerlarini aytamiz. Egasini kim agar mana shu mashinada ma'qul kelsa, telefon qilib bog'lanishingiz mumkin bo'ladi. Aka, buni narxi nech pul? 12.200, kami bor kelishiladi. Xo'p, aytib o'tilgandek, mashinaga gaz qo'yilmagan, o'sha zavodskoy holatda, ABS tormoz sistema, konditsioner, bilasizlar, bu yildagi bu paysadagi mashinada bor bo'ladi ular. Nimasini? 1K21 mi? 1K bir yoldan ko'rsatib qo'yaman. Haligi ko'zingizlar to'q bo'lishmasin, 21-yilgi 1K. Demak, bu 20-yilda oxirida ishlab chiqarilgan. 20 ni oxirida ishlab chiqarilgan, 21 1K'da chiqqan. Narxi nechib so'rayapsiz aka buni? 2200 dan o'tib beramiz. Ozmi shu. 12200 kami bor kelishiladi. Bugun qanaqa bo'ldi aka savdosi buni? Biz kechikdi, yoz keldi. Kechroq keldiz bozorga. 11:30 men qiloz kelgandim, mashinada. Olib foydalanishga 11:30 ga bermadiz. Qiziqqanlarga telefon nomer berasizmi? Beramiz 91lik. 91 kodi bilan 204 0087. 0087 telefon qila olasizlar. Malibu'lardan bo'lsin deganlarga mana ko'ringlar do'stlar, Qo'qon mashina bozoridan 2013-yilgi 3-pozitsiya Malibu 1 stalnoy svetidan ekan. Kommentariyada ancha-muncha avtomatdan so'raganlar bordi mana do'stlar. Hozir buni bir qator mashina aylantirib ko'rsataman, narxini aytamiz, telefon raqamlarini aytamiz. Kimga mana shu mashina ma'qul kelsa, egalariga bog'lanib, batafsil ma'lumotini olishingiz mumkin bo'ladi. Aytib o'tilgandek, mashina 2013-yil ishlab chiqarilgan, 3-pozitsiya. Ha, 12 ga 13 ekan do'stlar. Pultiga e'tibor bering. Balonlar yaxshimi? Balonlar yangi, yuqorida lyuk. Kraska qanaqa aka bunda? Toza. Kraska toza, petno ham yo'qmi? Yo'q. Kraska toza. Ko'ringlarchi salonlarini. Xo'p, yurgani mana 155230 km yurgan. Bu yoqqa ham yo'q. Zavodskoy holatda turibdi, o'zini zavodskoy kojinni chexoli bor, bu yoqlar media sistemasi, monitorli bo'ladi, bilasizlar bo'ladi 3-pozitsiyada. I oyoqdagi o'sha qimmat poli tashlab qo'yilgan. Xo'p, bu yoqlarni ham ko'ringlarchi mana. Gaz qo'yganmiz aka, bunga qo'ymaganmiz. Demak, 4-pakalini metan qo'yilgan ekan mashinaga. Xaridorlarga tayyor gazi bilan aka. Olganingizdan keyin boshingizni xotirib yurmaysiz, gaz qo'yaman, uxlaman, uxlaman deb. Mana shu yerda mana hozir ko'rsatamiz. Ustali temir metan. Reduktori 4-pakalini injektorli deb aytib o'tyapti egalari. Motor xaridorlar yaxshi aka. Xarajati yo'q xudo xolasa. Demak, texnik holati yaxshi, minishga tayyor deb aytib o'tyapti egalari. Kimga mana shu mashina ma'qul kelsa, hozir narxini aytamiz. Nech pul narxi aka buni? 16.5 kami bor. 16.5 ming kami bor kelishiladi. Savdosini faqat naqd pulga qilasizmi yoki barter variant kelishib beraverasizmi? Faqat naqdga beramiz, variant barter yo'q deb aytib o'tyapti egalari. Telefon nomeringizni aytib qo'ying bo'lmasa. 90566788. 90 kodi bilan 566 77 88 raqamlarga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotini egalarining o'zlaridan olasizlar. Spark ichki bozoriga ko'ringlarchi do'stlar, Qo'qon mashina bozoridan 2020-yilgi Choco svetdagi avtomat korobka Spark. Bir mancha navrotlari bor ekan, hozir buni ko'rsatib e'tiborlaringizga havola etamiz. Ko'ringlarchi, mashinani mana ABS tormoz sistemasi, konditsioneri, boshqasi degandek, benzin ekan, gaz yo'q, qo'yilmagan. Magicar pool, videoda kompostos, o'sha yumshoq koreyski balon. Kraska toza deysiz aka? Kraska stop toza, 28.226. Aha. Multimediali rul, mers rul, deflektorlarga e'tibor berasizlar, bu yoqlariga aytib o'tilgandek, avtomat korobka, o'rindiqlari qiziydi, o'sha elegant plusidan bu o'rindiqlari, oynalari qiziydi yonida. Ularga hamma narsasi o'rlangan. Mashinalar kruz kontroligacha o'rnatilgan, ha? Ishlaydi. Ishlaydi. Bu chi bu? Signal qayga o'rnatilgan? Bu danni nariga. Bu ha, bunisi danni mana ko'rasiz, mana shu bitta ezib margat qilib, ha, olali yo'l bermaganlar, u ana signallari bilan. Qanaqa signal u? Svetlari o'zi yonadi. Oldi farasini ichida svetlarni o'ziga yig'ib olgan. Ko'ringlar, orqa stopiga ham e'tibor berib qo'yasiz. Xullas, normalni navrot qilingan Spark. Kim yo'g'ar mana shu mashina qiziq bo'lsa, hozir nomerlarini aytamiz, aloqaga chiqishlaringiz mumkin bo'ladi. Narxini ham aytamiz albatta, ravon. Aka, narxi nech pul buni? Narxi 10500 dan ozgina o'tib beramiz. 10500 kelishiladi. Ozgina.
Bugün kanaka bolsa odası, kançaki vermez zaki? 10.000'ye vermez. 10.000 nakke vermez. Kamını kosa vermez doğal olarak. Çok hoş hissederim. Telefon numara etasını? 91'li. 91 kodu bu lan? 685-42. 685-42. 40. Rakamları telefon kılıyla, batafsalı malumatını. Vadi yedir ya, 5.000 dolar pulu oldu. Demek vadili insanlara 5.000 dolar pulu olsa, hafta kredit kıp beri orası. Demek nomilaga maşını ötadı. İyi, koyan yetmeyen sunmasını banktan alıp, oymal banka tüla boru orasılar. Kukon maşını bozordan 2008 yılı neyse 2 körülacı dostlar. O, bunu motoru yedi bor berilib, o'sha son strambliyor motorda ekan. Son strambliyor 2008-yilgi 1-2 turlilar, 3-chi paketdan 3-chi olib metangaz. Aka, motorlar yaxshi bunda? Motor 1 oy bo'ldi qilingan. 1 oy bo'ldi, remontdan chiqdi, hozir xarajati yo'q-a. Krasi qayerlarda aka? Tomdan pastlarda bor. Tomdan pastida bor. Probek qancha bo'ldi? Ochiq o'rin yo'q. Xo'p, prostoy salon ekan bu. Prostoy chexol polik qilingan. Mekanik karobkada ko'rib turganingizdek, bu yoqlari ham yo'q, radnoy holatda faqat chexol poli qilingan mashinaga. Hozir ochamiz bu yog'ini. 349 ming yurgan ekan. 349 ming kilometr yurgan. Nexia 2. Hop. Gaz temir aka. Gaz yuskali temir. Asvoylari butunmi aka? Kaltek. Yo'q, kaltek yo'q. Tekshirib olish kerak, joylatilgan joyi yo'q. Hop. Narxi necha so'rayapsiz aka buni? 4200. 4200 kami bor kelishlar. Kelishlar. Savdosi qanaqa bo'lyapti? Qanchaga bermas, qancha qo'ysa berib yuborasiz aka? Halinda keldi o'zi. Demak, hali savdosi bo'lmadi, telefon qilsin, mashina tepasidagi o'r qilasizlar. Nomeringizni aytasizmi? 97. 97 kod bilan. 417. 417. 1777. 1777 ga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalarining o'zlaridan olinglar. Neyse üçlerden hem çıkarın ya ki hadi kovul cintere çıkarmazsan neyse üç hem köreyle de gelir ya bana dostlar köreyle Kukon'dan 2018 yılı 4. faiz avtomatik arabke Nexia 3 para bir kança oldu ki bunda? 37 mi yürgen? Yürgen ne kemek yandı ya? Avtomat. Avtomat. Kiraski açı? Kiraski bu araki. Kayere de diyemiz açını? Detallı. Pitman 10 niye? Special sifor yine. Demek bitti detallı. Bu. Hop. Teknik halatı yakışı mı? Yeter ya bu halatı. Bunu nakın neç bulduğumuz aki? Bunu 9800'de yaptırız. 9800 soru alışı. Kelişilerde. Hatta hafta kredi kımı anlamadı. Bank kılıp amaçı bu yerler ki 4000-4000 pulu bulsa çıkar adı. Telefon numarınızı atıp alıyorsunuz mu? 90-282-285. 90 kodu bile 200'e. 92. 285 rakamları telefon kılıyla. Va tafsil ma'lumotini egalarining o'zlaridan olinglar. Men hozir mashinani salonni ko'rsatib qo'yaman sizlarga. Xo'p. Uni otsam bu reklama chiqib ketishi mumkin ekan, shuncha orqadan ochib qo'yaman, prostalik o'zimizga oshish ish bo'lmasin. Ko'ringlar, oyoqdagi ko'rik solingan va oldiga o'sha avtokreditda reklama banner qog'ozi yopishtirilgan. Ko'ringlar, avtomatik karobka mashina 37 ming yurdi deyilyapti. Ko'rishingizmki, bu yoqlarni o'sha o'zimiz bilgan nima deydi? Nexia Nexia 3. Bunu o'sha 4000, 4500 puli bo'lsa, avtokreditga chiqarib bera olamiz deyapti. Agar mana shu mashina kimga ma'qul kelsa, hozir nomerlarini aytamiz. Aloqaga chiqib bog'lanishlaringiz mumkin bo'ladi. Hozir xaridorlar ham keldi, buni ko'rishyapti. Bunaqa mashinalarni bilasizlar, bozorda savdosi ko'p bo'ladi, ham dori ko'p bo'ladi. Xo'p. Aslaki bunun arkasını. Aki şunun arkasını yazı var enci. Söyleyeler ki maşında benzin deyken bana. Pollarını görüle bana. Çünkü kılın ya. Pol çayları. Basya yok. Bol çünkü ya. Ha, şu itibar verirsem şu krilaları geçer. Çünkü kılın ya. Aki şun. Demek polni maşında eşiği, krila, chunki bo'lgan ekan. Narxini aytdik mashinani 9800 so'ralyapti. Kami bor albatta. Ichki bozorlari bo'ladigan bo'lsa, aytilgan raqamlarga telefon qilaverasizlar, batafsil ma'lumotini egalarining o'zlaridan olasizlar.